Salom, sizlar bilan Rioz Gamer. Bugun gitarni telefonni o'rnatishni o'rganamiz. Video boshlanmasdan oldin kanalga obuna va like bosib qo'ying. Obuna va like bosishni unutmang. Birinchi bo'lib telefonda Telegramni tortasizlar, ko'p odamda bo'lsa kerak. Telegramga kirib turib, qidiruvda bosasizlar. Qidiruvda mana hozir Gamer hacker deb yozsanglar chiqadi, lekin gamer chiqqanim uchun mana bemalol mana bunaqasi ham bor, ikki xili bor. Bot bilan anaqa guruh. Guruhda anchagina, botda anchagina yaxshi. Hozir tezroq tushuntirib beraman. Gamer deb bosasizlar, hacker. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Bu yerda hamda daromad ham topsanglar bo'ladi. O'yinlar bitta o'yin emas. Kinolar, ilovalar har xil. Odam qo'shsanglar bitta bitta emas, anchagina. Bu joyga tezda obuna bo'ling, kanalga obuna bo'ling. Chunki men bu oy oxirigacha 1K bo'lmoqchiman. Like ham esdan chiqmasin. Sizlar kanalimizda 612 ta obunachi bor. Iltimos, kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying. Va men bu joyda anchagina videolarim bor. Ularni bu 4-chisi bo'ladi. Kanalimga obuna bo'linglar. Eng oxirgi videomga like bosinglar. Zapislarim bo'ladi. Real Madrid like bosib qo'yinglar. Mana like bosib qo'ysalar yaxshi bo'lardi. Iltimos, like bosib qo'yinglar. Obuna ham bo'linglar, qo'ng'iroqcha ham esdan chiqmasin. Eng oxirgi videoga komment yozishni ham unutmanglar. Xayr. Dangasa bo'lmasam tezroq meni YouTube kanalimga obuna bo'ling. Men tezroq 1K ga chiqishim kerak.